Yana bir bor yaxshi kun. Xudo xohlasa, mana ertalabda kechagi olgan mijozimiz yana katta partiya olishyapti. Bitta mashina ketib, yana joy bor ekan. Chiroyli qilib ortib beryapmiz. Yuklar yaxshi yetib borsin. Hammaga adres o'sha 3-yo'lak, Bekto'ppa savdo majmuasi. Mana shu bo'yalmagan высоко stolbani oldidamiz. Chap tomonda har doimgidek Abzahi, o'ng tomonimizda O'rg'izor. Mana bu katta avtomobil halqa yo'li Toshkentlik. Hammadan kutib qolamiz. Mana bir-biridan go'zal, chiroyli, har xil dizaynda betakror mana rakovinalarimiz kelgan. Bemalol kelib xarid qilishlari mumkin. Bizning rakovina sizlarda uylaringda yana ham go'zal va chiroyli ochib beradi. Va mana bu joyda kecha sotib olgan vannalarimizni yana katta vannalarimizni olib kelib sizlarga taqdim etamiz. Ertaga kel, erta bilan kel, kecha kel, birdaniga sotilib ketdi. Savdomiz bersin. Hammadan kutib qolamiz. Yaxshi kun.